Assalomu alaykum, siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Bugungi dasturimizda Marca nashrining xabar berishicha Ronaldo An-Nassr klubiga o'tadi. U jahonning eng ko'p haq oluvchi sportchisiga aylanadi. Portugaliya milliy jamoasi forvardi Cristiano Ronaldo faoliyatini Saudiya Arabistonida davom ettiradi. Marca xabariga ko'ra, 37 yoshli portugaliyalik yulduz 1 yanvar kuni Ar-Riyodning An-Nassr klubi a'zosiga aylanadi. MU sobiq futbolchisi va Arab klubi o'rtasida 2,5 yillik shartnoma imzolanadi. Qayd etilishicha, Ronaldo Saudiya Arabistoni klubida yillik 200 million euro ishlab topadi. 2,5 yil ichida esa 500 million euro haq oladi. Bu esa Cristiano'ni jahonning eng ko'p haq oluvchi sportchisiga aylantiradi. Eslatib o'tamiz, Ronaldo jahon chempionati 2022 starti arafasida Manchester United bilan kelishuvni o'zaro bekor qilgan edi. Hozirda esa erkin agent sanaladi. Ma'lumot uchun, o'zbekistonlik yarim himoyachi Jaloliddin Masharipov ham An-Nassr klubi sharafini himoya qilmoqda. Ar-Riyod klubi Saudiya Arabiston chempionatida 2-o'rinda bormoqda.